Bismillahirrahmanirrahim. Yangi dersimizni boshlaymiz. Dursul lug'ati al-arabiyya li ghayrin natiqin biha lil atfali. Bolalar uchun arab tili mana darsliklarini o'tamiz. Inshaalloh taala. Alloh taolo qanday tinch xotirjam boshlagan bo'lsak, shunday tinch xotirjam tugatishimizni Alloh nasib aylasin. Ha, boshlaymiz. Ad-darsul awwalu. Birinchi dars degani. Hop, un iqra bi savtin alin. Baland tovush bilan o'qigin, deyaptilar. Haza bu degani. Haza buni ismi ishora deyiladi arab tilida. Hop, chuqur ketmaymiz, chunki bu bolalar uchun. Haza bu degani, hop, haza baytun bu uy. Baytun uy degani. Haza masjidun bu masjid. Haza babun bu eshik. Hop, Hazada hani ham cho'zamiz, zani ham cho'zamiz. Tushunarlimi? Keyin bu yerda babunda bini asini cho'zamiz. Xo'p, boshqatdan o'qiyman. Haza baytun bu uy. Haza masjidun bu masjid. Haza babun bu eshik. Xo'p, keyingisi. Haza kitabun bu kitob. Haza kitabun bu kitob. Haza qalamun bu qalam haza qalamun haza qalamun bu qalam degani haza miftahun bu kalit haza bu degani miftahun kalit hop haza maktabun bu parta stol haza maktabun bu stol haza sarirun bu karavat Sari runda rani isini cho'zamiz. Xo'p. Haza sarirun. Mana bu z'ni ikkita tishimizning orasidan tilimizni uchini chiqaramiz. Haza sarirun bu karavat. Haza kursiyun bu kursi. Haza kursiyun. Kursiyun qilib yeni kelantiramiz. Nega? Yuqorida tashdid belgisi turibdi. Bu kursi degani. Xo'p. Haza demek bu bo'ldi. Bu ham haza bu. Haza kalbun bu kuchuk it. Haza kalbun. Kalbun kuchuk degani. Haza qittun bu mushuk. Qittun mushuk degani. Hop. Haza haymarun bu eshak. Haza haymarun bu eshak. Haza haysanun bu ot. Ayg'irot. Haza haysonun. Sotni tepasidan aykasi oga aylanadi. Haysonun qilib o'qiymiz. Ot. Haymarun eshak degani. Hop. Haza dikun. Dikunda dini esini cho'zamiz. Haza dikun bu xoros. Haza jamalun bu tuya. Haza bu degani bugungi darsimiz shundan iborat.